Barcha gastronomik majlislar bilan Baksorta va kanali hamda Kamina Ortaqmayev qadrli yurtdoshlar, qadrli boks muxlislari izyon boshlamasdan avval sizlarga Telegram kanalimizni tavsiya etaman. Chunki Telegram kanalimizda yangiliklar tezroq va ko'proq chiqadi. Shuningdek, azizlar, ushbu futbolkani menga sovg'a qilgan Fanshotga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Sizga Fanshotni tavsiya etaman. Bugun azizlar, sizlarga hafta yangiliklarini yetkazib o'tishga harakat qilaman. Yaqindagina xabar chiqdi, taxminan 3 soat avval yoki 1-2 soat avvalmi, WBO to'g'ri 61 kg vazn toifasida WBO kamar uchun qaror chiqardi. Ya'ni Emmanuel Tago hamda Ryan Garcia eliminator jangiga buyruq berdi. Ya'ni Ryan Garcia'ning hozirgi kunda oldida ikkita yo'l turibdi. Yoki Luke Campbell'ga qarshi jang, yoki Emmanuel Tago'ga qarshi jang. Luke Campbell'ga qarshi jang deb Ryan Garcia WBC'nin vaqtinchalik kamar uchun ringga o'tadi. Emmanuel Tago'ga qarshi jang esa eliminator. Agar eliminatorda g'olib bo'lsa, Vasiliy Lomachenkoga qarshi ringga o'tish imkoniyatini qo'lga kiritadi. Shaxsiy fikrimcha, Ryan Garcia Emmanuel Tago variantini tanlasa kerak, chunki agar Emmanuel Tago'ni variantini qarasa, Emmanuel Tago nisbatan top darajadagi bokschilar bilan jang qilmagan va ko'pincha Amerikada jang qilmaydi, adashmasam. Emmanuel Tago'ni agar mag'lubiyatga uchratsa, u WBO reytingida birinchi o'ringa chiqib oladi va men o'ylashim bo'yicha Vasiliy Lomachenkoga qarshi jang qilmasa kerak, chunki Vasiliy Lomachenko Teofimo Lopesga qarshi jangdan so'ng balkim 9 kg tushishi ham mumkin. Balkim vazn ko'taradi. Lekin kamarni himoya qiladi deb o'ylayman. O'shanda WBO kamar vakant qolib, Ryan Garcia o'sha kamarga ega qilishi ham mumkin. Albatta yutib olib, kimyo qarshi. Luke Campbell'ga qarshi bo'lsa, Luke Campbell'ga qarshi tavakkal qiladi deb o'ylamayman. Ryan Garcia'ni zo'r bokschi deb o'ylaydigan akalarimizga eslatib o'taman. Luke Campbell 2002-yildagi Olimpiada chempioni, professional boks sobiq chempion Vasiliy Lomachenkoga qarshi 12 raund turib bergan bokschi hisoblanadi. Umuman olganda qiziq holat bo'ldi. E'tibor bersangiz, WBC buyruq berdi, Ryan Garcia kuchli bokschiga qarshi jang qilish kerak. WBO qaysidir ma'noda Ryan Garcia'ni qutqarib ketmoqda. Boshqacha bo'lishi ham mumkin emas. Misol uchun WBO bilib turibdi, WBC buyruq berdi, Ryan Garcia Campbell'ga qarshi jang qilish kerak. Lekin shaxsiy fikrimcha WBO Ryan Garcia'ni qutqarib ketyapti. Ya'ni men uni Tayloga qarshi qo'yib. Umuman qiziq holat, misol uchun 2019-yil kuz oyida ham Devin Haney dastavval vaqtinchalik kamarga urish kerak edi, Zaur Abdullayevga qarshi adashmasam. Keyinchalik vaqtinchalik kamardan o'sha kamar jahon chempionlik kamariga aylandi. Vasiliy Lomachenkoga qarshi jang qilish kerak edi, lekin Vasiliy Lomachenkoni franchise qilishdi, Haneyni jahon chempioni qilishdi. Umuman kelajagi porloq bo'lgan bokschilarni ko'pchilik tanigan bokschilar va shunaqa tashkilotlar ham qaysi ma'noda qing'ir yo'llar bilan qo'llab yubordi. 5 kg vazn toifasida sobiq WBO chempioni meksikalik Emmanuel Navarrete, xabaringiz bor, 57 kg vazn toifasida debyut jangini o'tkazgan edi. 53 kg vazn toifasida WBA hamda IBF chempioni yaponiyalik bokschi Naoya Inui haqida gapirdi. Ya'ni Naoya Inui agar Navarretega qarshi jang qilsa, Inuida hech qanday shans qolmas ekan. Umuman olganda Naoya Inui o'z vazn toifasida barcha kamarlarni birlashtirishga niyat qilgan, Navarrete bo'lsa, Navarrete 50 kg o'tgan, ya'ni ular o'rtasida 2 vazn farq bor. Bu ushbu jangni bo'lish ehtimoli juda ham kam va Navarrete adashmasam o'ylamay boshqa agrotga tosh otib qo'ydi, chunki Inui hozirgi kunda 2 vazn pastda, lekin anchagina nomdor bokschiga aylandi. Balkim shunga tosh otgandir. 66 kg vazn toifasida, ya'ni welterweight da yarim o'rta vazn toifasida WBA regular kamari, ya'ni jahon chempionlik kamari chempioni rossiyalik Aleksandr Bisputinni WBA kamarini tortib oldi undan, chunki Aleksandr Bisputin 2009-yilning so'ngida aytsam, qon tarkibidan taqiqlangan modda chiqqan va nihoyat iyul oyi kelib Bisputindan kamar tortib olindi. Ma'lumotlarga qaraganda, endi vakant qolgan kamarga kubalik bokschi Yordanis Ugas hamda Abel Ramoslar jang qilish kutilmoqda. G'olib bokschi esa Butayevga qarshi jang qilishi mumkin. Rajab Butayevga. Rajab Butayev aynan Bisputinga imkoniyatni boy berdi. Bilmadim, Rajab Butayev qayerdan chempionlik jangiga imkoniyatni qo'lga kiritdi. Qayerdan? WBA
55 kilogram vazn toifasidagi WBA regular chempioni esa 55 kilogramda WBA super Nurjahon Aliyev, regular chempion amerikalik Brandon Figueroa esa o'zining keyingi jangini amerikalik bokschi hamda Demion Vasquezga qarshi o'tkazishi kutilmoqda. Xuddi shu vaznda WBA gold chempion Ronnie Rios esa vaqtinchalik kamar uchun ringga ko'tarilish kutilmoqda. Qadrli boks muxlislari, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yangiliklar shulardan iborat edi. Ijtimoiy tarmoqda Telegramda bizda Boxsport TV muxlislar guruhi bor. Boks muxlislar guruhi. Agarda siz boksga qiziqsangiz va fikr almashishni xohlasangiz, ushbu guruhda sizni kutib qolamiz. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda Boxsport TV'da, YouTube'da, Instagram'da, Telegram'da hamda TikTok'da qo'llab-quvvatlang va kuzatib boring. Siz bilan Orif Ahmedov bo'ldi. Ko'rishguncha, azizlar.